Biz Farg'ona tumani Vodil qishlog'idamiz. Bu yerda elektr tanish punktida ko'rganingizdek elektr tarmog'i va vakillari juda ham ko'p. Bunga hayron bo'lmang, boisi aynan bu soha vakillari elektr ta'minotini kuz-qish mavsumiga sifatli tayyorlash borasida o'quv amaliy seminarda ishtirok etishmoqda. 200 ga yaqin aynan mutaxassislar va mutasaddilar jam bo'lgan seminarda ko'plab yangi ma'lumotlar, yangi tajribalar ulashilmoqda. Qolaversa, aynan bu ta'mirlash ishlarida kerak bo'ladigan yangi texnologiyalar, uskunalar bilan ishlash, ulardan foydalanish bo'yicha ham ma'lumotlar aynan yig'ilganlarga taqdim etilmoqda. O'quv seminarda tuman shaharlardan tashkil topgan PTO muhandislari, injener-texnik xodimlar, uchastka masterlari jalb qilindi, taklif qilindi. Taklif qilishdan maqsad nima? Shu transport punktida tanlab olingan transport punktida mukammal va joriy ta'mirlash ishlarini amalga oshirishda kerak bo'lgan hamda e'tibor beriladigan masalalar bo'yicha ko'rgazmalik ishlarda ko'rsatilyapti. Batta mutaxassislar jalb qilingan holatda savol-javoblar tashkil bo'ldi. Mana shu kelib bizlarga yordam berib, mana umumiy stajim shu bitta sohani o'zida 45 yil bo'libdi. 45 yildan beri mana shu sohaga qarab o'nlab, yuzlab, minglab so'zlar orttirdim. Hozirda bu yerda ko'rganingizdek, har bir jarayonga alohida alohida to'xtalib o'tilmoqda. Boisi aynan bu elektr ta'minoti tarmog'i bilan ishlashda, uni ta'mirlash jarayonida juda hushyor bo'lish kerak, hushyorlikni oshirish kerak. Shu bois ham aynan bu sohada tajribali bo'lgan mutaxassislar har bir bosqichga alohida e'tibor qaratgan holatda bilimlarni, tajribalarni ulashmoqda. Bu 7 ta punkti bajariladi, undagi texnik tadbirlarga o'tamiz.